Assalomu alaykum, assalomu alaykum qalbi go'zal qadrdonlar. Bormisiz, omonmisiz, yaxshi dam oldingizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Uydagilar, hamu qarindoshlar, hammalari sog' omonmi? Ey, tilagim, yaratganning o'zi yo'lingizni ravon, dilingizni charog'on qilsin. Xonadonlaringizni farovon qilsin. Assalomu alaykum. Jazirama yozning 4-iyun sanasida yana sizlar bilan didor ko'rishish baxtiga muyassar bo'lib turibmiz. Bormisiz, omonmisiz? Xonadonlaringiz tinchmi? Kayfiyatlar qanday? Salomatliklar joyidami? So'radim. Ay, yashang. Meniki boshqachada. Demak, mening yurtim telekanalining omon-omon dasturi o'z ish faoliyatini boshladi. Bu bilan nima demoqchisiz? YouTube sizni kutayotgan muxlislar, bizni ham gaplarimizga ilhaq. San'atxon, sog' bo'ling. Sizde hamkasbim borligidan juda faxrlanaman. Qarang, yaxshi ham borsiz demoqchisiz-da. Yaxshi ham siz borsiz-da. Endi shunaqa yaxshi gaplardan keyinchi o'zim beixtiyor choy damlab bergim kelyapti. Ey yashang, o'zingiz damlaymi? O'zim damlayman. Siz choylari shunday achchiq-achchiq chiqadi. Chunki achchiq qilib damlayman-da. Shunday boshni haligi olib kelib qo'yadi-da, nima deydan u joyiga keltirib qo'yadi. Zarda bilan damlayman, e'tibor bering. Choyni zarda bilan damlaysiz. Ha, ana o'shanda achchiq chiqadi. Chiqadi. Ha, biz quruq choy ko'p so'lar ekanmiz. Hamma narsani yo'l-yo'rig'i bor. Ey yashang, bilasizlar, ustasizda baribir yoshingiz ulug'ligi bilinib turadi. Xudoga shukr, xudoga shukr. Yoshimizda biz qarang. Qarang. Tan oldingiz yoshligingizni, ko'k choy. Mayli, ko'k choy foydali. Qarib yurish nasib qilsin ilohim. Ilohim, ilohim, ilohim. Ey, kayfiyatimiz yaxshi. Kayfiyat yaxshi. Shu, lekin meni kayfiyatim biroz chatoqroq. Qo'rqitmang. A, tinchlikmish qilib, Kerilar qo'zg'aloni badiiy filmida ochig'ini ayting. Biron bir qarindoshimiz o'lib qoldimi? Deydi-yu? Ey, yo'q, ey, vahima qilmang, ey. Hammasi yaxshi, hamma sog' omon. Ilohim sog' bo'lsin hamkasblarimiz ham, hamu qarindoshlarimiz ham. Shu siz ertalab yuz qo'lim yuvgandan keyin oynaga bir qaradim. Ha, tinchlik. Yuvish asnosida sal tepa sochlarim ko'rinib qoldi. Qarasam, bittigina, yaxshi ham bittigina ekan. Oq soch ko'rib qoldim-da. Mana shu joylarda chamasi. Oo, shunga kayfiyatingiz tushib ketdimi? Mana shunday bo'lyapti-da. Ha, bu davlat-ku aslida. Ha, yo'q. Yoshingiz ulg'ayib borayotganidan dalolat. O'sha yoqmayapti-da menga. Ulg'ayganingiz yaxshi emasmi? Xullasicha, Anvar, men sizga hozir shunaqangi bir foydali ma'lumot aytaman. Kayfiyatlaringiz ko'tarilib ketadi. O'zingiz oq sochlaringizni qanday yashirasiz? Men hamisha har oltoyda bo'yab yuraman. Ha, yo'q. Yashang. Ma'lumot ayting. Kerak ma'lumot. Yo'q, bu degani sochim oppoq, qorday oq degani emas. Endi sizni yoshingizdagilar hammasi oq sochda. Haycham. Hali sizni she'ringiz bor haligi. Hammani ham sochlariga oq tushsin, yuzlariga ajin tushsin, dog' tushsin. Bu ham sodir. Ha, ana, endi sizdek keksaliklarga yetishlik nasib qilsin. Ilohim, ilohim, bizni yo'llarimizni bersin. Xullas, yaxshi bir ma'lumot bor. Bilgandek, ispaniyalik olimlarim xuddi shu bugungi mavzuga atab bir ma'lumot jo'natishgan edi. Shuni issig'ida sizga yetkazmoqchiman. Rostdan, qanday eshitasizmi? Ha, albatta eshitaman. Eshiting. Yosh bo'lishiga qaramay, sochida oq paydo bo'lgan yigit qizlar aslo qayg'urishmasin ekan. Ha. Boisi erta oqargan soch egasining bu salomatligi yaxshiligidan darak ekan. Yo'q. Soch rangini belgilovchi glutation moddasi. Nima modda? Glutation. Adashtiryapsiz. Aytolmas ekan. Yuqyapti-da. Mana. Yuqyapti. Glutation. Endi tez aytingchi. Glutit. Bor bo'lingda. Xullas, ana shu moddachi organizmni saraton hujayralaridan himoyalash xususiyatiga ega ekan. Qanday yaxshi ekan-a? Bittigina sochi. Siz ezilib siqilib yuribsiz. Yo, sochimda bitta oq bo'lsa ham o'sha saratondan himoya qiladi. E, bo'lmasamchi, demak, kurashyapti o'shanga qarshi. Ha. Shunaqa. E, qarang, sochlar demak saratonni nima deydi, kasalligini oldin mudofa vazifasini o'tagandek turar ekan-da. To'ppa to'g'ri, soqchiday. Shuning evaziga o'zlari bechoralar oqarib ketar ekan. Ha, shunaqa. Men qarang, o'sha olimlaringiz haligi erta soch oqarishini ham oldini olish borasida biror bir tadqiqot deymizmi, biror bir ma'lumotlar aytishdimi? Anvar Azimov janoblari, siz meni xafa qilyapsiz. Yo'q. Siz meni hali kimligimni bilmayapsiz shekilli. Bilamansiz. Juda yaxshi bilaman. Eshiting, bilsangiz. Kimligingizni bilaman. Agar men axir nima olimlarga shundoqqina pul to'layapti deb o'ylayapsiz meni. Ha, siz hali pulim to'laysiz. Ha, ular tekinga ishlamaydi. Yashang hozir. Eshiting. Agar sizniki tavarru deyishyapti-da ular. Ha. Sizniki tavarru haqiqatda. Agar
soch oqarishiga kuzatmang. Agar soch oqarishiga genetik omil va yosh o'tishi sabab bo'lsa, hech qanday davo choralari ta'sir ko'rsatmas ekan. Bo'lmaydimi? Yo'q. Endi 20-30 yoshdan sochga oq tushadigan bo'lsa agar, unda haligi antioksidant moddalar saqlaydigan ozuqalardan, ya'ni meva, sabzavotlar, zaytun, baliq, ko'k choy iste'mol qilib turish kerak ekanda tez-tez. Xullas Anvar, bu mavzuchi kayfiyatimizni tushishiga sabab bo'la olmaydi. Mabodo sochingiz oppoq bo'lib ketgan taqdirda hamchi sizni yaxshi ko'radigan oila a'zolaringiz va hurmat qiladigan hamkasblaringiz bor. Ana shulardan bittasi mana o'zimman deb. Nafasingizni shamol uchursin. Kelib-kelib siz bilan o'rtoqlashaman bu haqda. Siz bilan gaplashgandan umuman foyda yo'q. Ha, unda kim bilan gaplashasiz? Muxlislarimiz bilan suhbat qilganim yaxshi. Hozir navbat chunki TV muxlis so'rovnomasiga. Tomosha qilinganda. Hammaga salom. Omonmisiz? Hafta ham yakuniga yetay deb qoldi. Demak, TV muxlisning navbatdagi reyting natijalarini e'lon qilish vaqti keldi. Ko'ralik yurtdoshlarimiz qaysi telekanallarni eng ko'p tomosha qilishyapti? Yoshlar telekanali. Sevimli. MyFi. Sevimli. MyFi. Ko'pri Zo'r TV. Sevimli kanal. Mening yurtim Zo'r TV kanali, kim MyFi'ni ko'raman. MyFi. Zo'r TV, MyFi. MyFi. Zo'r. Zo'r TV'ni. Zo'r TV. MyFi. MyFi bo'lsa kerak. Men sevimli yaxshi ko'raman. Sevimli. Zo'r TV'ni. Men juda ham yaxshi ko'raman sevimli kanal. Millida. Zo'r TV. Yoshlar. Milliy O'zbekiston. Zo'r TV'de. Sevimli. Sevimli milliy kanallarni tomosha qilaman. Zo'r bilan sevimli asosan. MyFi. Men Zo'r TV'ni. Zo'r TV. Zo'r TV MyFi. Sevimli. Sevimli. Zo'r TV'ni. Zo'r. Sevimli mening yurtim. Zo'r TV'ni. MyFi. Zo'r TV. Yoshlar kanali. Zo'r TV MyFi. Zo'r. Ko'proq Zo'r TV'ni. Ko'proq sevimli va MyFi telekanallarini. Sevimli. Sevimli. So'rovnomamizda 50 nafar respondent ishtirok etdi. Natijalarga ko'ra yoshlar va milliy telekanallari 3-chi o'rinda. Sevimli va Mening yurtim telekanali 2-chi o'rindan joy olishdi. 1-chi o'rinni esa Zo'r telekanali qo'lga kiritdi. Dasturlar kundan-kunga o'z sifatini oshirib, uslub jihatdan rang-barang bo'lib bormoqda. Xo'sh, yurtdoshlarimizga qaysi ko'rsatuvlar ko'proq ma'qul bo'lyapti? Buni hozir aniqlaymiz. Yaxshi ko'rgan ko'rsatuvlaringiz qaysilar? Masalan, Zarabchani yaxshi ko'raman. Aldaman. Ana ikkita bola boshlovchilik qilib olib boryapti-ku, markaziy studiya. Hamma ko'rsatuv yoqadi menga xolos kalam. Aristokratlar. Sevimli kun. Ha, markaziy studiya. Markaziy studiya yoqadi. Markaziy studiya. Ammo shuna. Markaziy studiya? Markaziy studiya. Bora kabarakani yaxshi ko'raman. Hozir kalamga kelmayapti. Asosan mana bu bora kabaraka ko'rsatuvini ko'raman. Omon-omon. Ertalabki dasturda kechki paytkisiga anaqani jonli efirda boriladigan markaziy studiya xabari poydiman. Markaziy studiyani ko'raman ko'proq. Ertalabki salomlar yaxshi. Ertalab ko'raman sevimli kunni. Sevimlida olov kelinni yaxshi mavzu bu. Kelinlarimiz, ana bular bilmas kelinlarimiz bo'ladi-ku, bir o'rgatiladi. Qaynonalarimiz birga bo'ldi, bu ham juda ham yaxshi. Amirxonning ko'rsatuvlarini yaxshi ko'raman. Markaz studiya. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lishlar yo'q. Aldamay meni. Ertalab salom. Bu kunda. Zamonni ko'ramiz, ko'pincha ha. Offside ko'rsatuvini. Zamon, ha, zamonni yaxshi ko'ramiz, yangiliklarni. Ko'p ko'rsatuvlar, markaz studiya. Ertalabdan salom bor-u, tongi salom. Vot shularni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rsatuv olib borishadi. Bu kun ham zamon. Ha, zamon. Zamonni ko'raman, lekin. Ertalabki salom. Zarabchani ko'pincha ko'ramiz. Markaziy studiyani. Borga baraka. Mayli, markaziy studiya bo'l. Ertalabdan salom. Zamon dasturini. Omon-omon, MyFi TV'da omon-omon ko'raman. Zamon. Bu kun dasturi bo'ladi. MyFi dan ko'proq shu markaziy studiyani o'zini tomosha qilaman ko'proq. Sevimli kun. Javoblarni eshitdingiz. Unga ko'ra 3-chi o'rinni ertalabdan salom ko'rsatuvi. 2-chi o'rinni zamon informatsion tahliliy dasturi va 1-chi o'rinni markaziy studiya axborot tahliliy dasturi qo'lga kiritdi. Sizchi, qaysi telekanalni eng ko'p kuzatasiz va qaysi dasturlarni sevib tomosha qilasiz? Telegram ijtimoiy tarmog'idagi so'rovnomamizda qatnashib, o'z fikringizni qoldiring va reyting natijalarini chiqarishda siz ham ishtirok eting.
Azizler bu mening yurtum telekanalı onda ise aman aman dasturu devam etadi. Bizni Tokun Dasturxon atrofida oila a'zolar bilan birga tomosha qilayotganlarga albatta yoqimli ishtaha tilaymiz. Mana shunday baxtli oilangizga, qo'rg'oningizga hech qachon ko'z tegmasin. Kun endi boshlandi. Ayni payt ishga, o'qishga otlanganlar bo'lishi mumkin. Ko'chaga biror bir yumush bilan chiqqanlar bo'lishi mumkin. Biz ularga ham oq yo'l tilaymiz. To'ppa to'g'ri. Endi haligi bo'sh qop tik turmaydi degan maqolga amal qilgan holatda ko'p gap yuk deymizda. Oshxonamizga mahoratli, qo'li shirin oshpaz tashrif buyurganlar, ularga bir e'tibor qaratamiz. Albatta, qayerdan qarayib, bir tomondan bu yerdan. Sharoitga qaraymiz. Yaxshimiz do'stlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boshingizdagi shapkacha zo'r ekan-ku. Qarang, qarang. Juda ham yarashgan. Kayfiyatlar yaxshimi? Alloh darajada rahmat. Ammo Sobit hayron bo'lyaptilar. Bular meni kiyimimga hujum qilyapti deb. Biz tosh otmayapmiz. Yo'q, havas qilyapti-da qizimiz. Nechi kundan beri shunaqa shapka olib bering deydi. Lekin bu shapka mendan ko'ra sizga juda yarashadi. Absobjon, xo'sh, bugun muxlislarimiz ham sizni yaxshi tanib qolishdi. Yaxshi bir masalliqlar bilan shirin-shirin taomlar tayyorladi bu yigit. Bugun nima qilib berar ekan, qanday taomni tayyorlab ko'rsatar ekan deb mana shunday savobli o'tirishgan bo'lsa ajab emas. Shuning uchun keling shu masalaga oydinlik kiritamiz. Bugun nima yeymiz? Bugun men juda ham tez tayyor bo'ladigan, to'yimli va mazali qovurg'ali kaklet taomini ko'rsatib bermoqchiman. Bunga kerak bo'ladigan masalliqlarimiz qiyma, qovurg'a, non bo'laklari, non talqoni, piyoz, sarimsoq piyoz va pishloq yog' va tuxum kerak bo'ladi. Ishchi asosiy qismini qiymamizni ziravorlar bilan tuz sepib aralashtirib olishdan boshlaymiz. Piyoz va sarimsoq piyozni qirg'ichdan chiqarib aralashtirib olamiz va so'ng tayyor bo'lgan massamizni kaklet ko'rinishiga keltirib, ichiga pishlog'imizni joylashtiramiz. Avval tuxumga, keyin non talqoniga botirib, yog'da biroz qovurib, 20 daqiqa dimlab pishirib olamiz va taomimiz qarabsizki tayyor bo'ladi. Yoqimli ishtaha. Otangizga rahmat. Bizni o'ylaydiganlar ham bor ekan, ha? O'ylab chaqirdim-da. Yashang, yashang. Siz studiyadan chiqib ketsangiz ham mayli. Siz esa do'stim, bu yerda o'tirib olsangiz ham mayli. Ovqatni kim qiladi unda? Shu yerda qiling ovqatni. Men shu go'shtni ko'rib gapiraman. Zo'r gapiraman-da men shu go'shtni qarab. Go'sht o'ldirsin. Sizga qarasam gapira olmayapman. Siz borgan sari vahshiylashib ketyapsiz. Siz meni ilhomimni so'ndiryapsiz deydi-ku. Bo'g'iyapsiz-da. Biz sizdan yaxshi bir foydali, yoqimli, to'yimli taomni kutib qolamiz va dastur davomida albatta mana shu taomga baho berishga ham tayyormiz. Erkaklar bob taom bo'ldi. Qovurg'a, go'shti bor, qiyma bor. Yosh ulug'lar ham yesa bo'ladi, bolalar ham yesa bo'ladi. Vaqt tanlamaydi, odam tanlamaydi. Omad do'stim. Xullas Anvar, mayli, nima bo'lganda ham bizda bolalarcha kayfiyat. Endi bir savol tug'ilyapti-da. Bolajonlarimiz mana yozgi ta'tilni ham boshlab olishdi. Qayerda va qanday dam olisharkin, nimalar bilan band bo'lisharkin? Mazza qilib o'ynashadi. Biz nima bilan band bo'lganmiz, san'atxon? Endi xalq o'yinlarini o'ynaganmiz. Oq terakmi, ko'k terak o'ynardik, bekinmachoq o'ynardik. Quvlashmachoq o'ynardik. Ko'chadan kelmasdik-da uyga. O'sha paytlar kim, ovqating yeb ozgina bir soatgina uxla deysa qani shunaqa odam bo'lsa edi hozir ha. O'shanda onajonim aytardilar, hali bunaqangi uyquni shunaqa qadriga yetasan deyishardi-da. Mana qadriga yetyapmiz-ku. Quyosh tikkiga kelib qizdirib, yondirib tursa ham ko'chadan kelmasdik-da. Qarang-da. Qarang-da. Sizam shundaymidingiz? Juda sho'x bo'lgan ekanman o'ylab qarasam. Juda sho'x. Keyin haligi yana bir ajoyib eshak-eshak degan o'yinlar bo'lardi. Yo'q, biz odamlarcha o'ynardik. Yo'q-a. Bir qanaqa o'yin bilmaysiz-ku, uni o'g'il-bolalar o'ynaydi. Ko'rganman. Jami degan o'yin bo'lardi. Lanka degan o'yinlar bo'larmidi? Lanka teparmidi? Yo'q, yo'q, bo'larmidi, deyapman. Ha, bo'lardi. Keyin yana bir yaxshi o'yin bo'lardi, adashmasam siz o'ynaganmisiz? Daga-daga bo'lardi biz tomonlarda. Bizda digi-digi deyishadi. Yo'q. Yaptas bu. Oq terakmi, ko'k terak? Uni o'ynardik. Biz qizlar bilan o'ynardik. Nuqul meni tanlashardi, bor, bilmayman nima ekan. Rostmi? Yo'q. San'atxon u tomonga o'tsam, San'atxon kirib bu tomonga o'tsam. O'sha paytda bo'yi shunaqa uzun, terakmi bo'lgan? Yo'q, yo'q, kerakli inson bo'lganmi? Yo'q. Yozgi ta'tilni bolajonlarimiz bilamiz. Mazza qilib, maroq bilan o'tkazishadi. Ota-onalar bunga albatta bosh-qosh bo'lishadi. Xo'sh, bugunning bolajonlari qayerda va qanday dam olishayotgan ekan? Ha. Sizni shu savol boyatdan beri qiynayapti. Nima siz bog'cha opasimisiz ularni? Qo'ying, dam olsin. Yo'q, qanday? Sizlar bezor ular. Kerak emas o'sha multfilmingizni ham. Qanday o'tkazishlari mumkin? Bugun biz mana shu savollarga oydinlik kiritish uchun va javob topishimiz uchun studiyamizga Respublika Barkamol avlod bolalar maktabi bo'limi boshlig'i Laziz aka Hoshimovni taklif etganmiz. Yaxshi qilibsiz. Mana shu ishni boplabsiz. Men
latofatda tengsiz, shaxsan o'zim yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan ajoyib iste'dod sohibasini taklif qilganman. Ko'rganingizda yo'q, shunda yuzingizga tabassum yuguradi. Shunda yuzlarda mana yerda kulguchlar bor. Yo'q-a? 45 yillik opam. Kim bo'lishlar? Taniqli kino aktrisasi, teatr aktrisasi, pedagog mana ancha yil bo'ldi. San'at va madaniyat institutida dars beryaptilar talabalarga. Rahon Ulasenovami? Yo, tele boshlovchi, radio boshlovchi ham bo'lganlar bir paytlar. Biz juda ko'p bora birga ishlaganmiz partnyor sifatida. Xullas kalom Nigora Karimboyevani taklif qilganman. O'zim ham shunaqa bo'lsa kerak edim. Hozir aytmoqchi edim. Nigora opa juda latofatli ayol. Yaxshi, samimiy inson, kamtar. To'ppa to'g'ri. Demak, bugun ham aziz muxlislar, qadrli tele tomoshabinlar bizni oxirigacha kuzatsangiz, mana shunday kerakli ma'lumotlar va dilkash suhbatlardan bahramand bo'lishingiz mumkin. Xullas, hurmatli teletomoshabinlar, odatdagidek biz sizga eng yaxshilarini ilinamiz. To'ppa-to'g'ri. Va ayni daqiqalarda esa bolalar vaqtiga navbat yetib keldi, Anvar. Ha, multfilm. Bolalar ta'tilda bo'lsa, lagerlarda bo'lsa, oromgohlarda bo'lsa kim ko'radi buni? Uyda qolgan bolajonlar bor, ularning ukalari, singillari bor. Ha, to'g'ri. Ha, u ham to'g'ri. Ularni ham aldab olib o'tirish kerak-ku. To'g'ri. Xafa bo'lmanglar aziz bolajonlar, bu yil bora olmagan bo'lsanglar, katta bo'lganingizlarda albatta o'sha oromgohlarga borib dam olasizlar. Hali dam olishga vaqt yetadi. Ko'p qayg'urmanglar. Ungacha esa zavqli multfilmni tomosha qilib turing. Marhamat. Azizlar, mening yurtim telekanalida omon-omon dasturi davom etadi. Biz barchaga yaxshi kayfiyat tilab ko'rsatuvimizni albatta suhbat bilan davom ettirmoqchimiz. Bugungi studiyamiz mehmoni Respublika Barkamol avlod bolalar maktabi bo'lim boshlig'i Lazzaka Hoshimov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Rahmat. Xush kelibsiz. Kayfiyatlar yaxshimi? Albatta, a'lo darajada. Sizlar bilan charchamayapsizmi? Rahmat. Ish ko'p bilamiz. Ha, hozir ayni paytda ish juda ko'p. Shunaqa. Shunday. Yashang, yashang. Endi suhbatimiz avvalo bitta narsani aytish kerak-da, San'atxon. Hozir Barkamol avlod maktabi haqida eshitib, undagi yo'nalishlar, to'garaklar haqida bir o'zlaridan eshitganimda bizning bolaligimizda bunday maktablar yo'q edi-da, deyarli. To'g'risi. Bugun bolalarga juda katta sharoitlar yaratilgan. Bo'sh vaqtlari mazmunli o'tishi uchun, bir kasb-hunarni egallashi uchun kerakli bo'lgan hamma yo'nalishlar bor. O'qimoqchi bo'lganlarga shunday eshiklar lang etib ochib qo'yilganda. Endi keling, muhtaram yurtboshimiz shaxsan e'tiborlari va o'zlarining tashabbuslari bilan ochilgan mana shu Barkamol avlod bolalar maktabi faoliyatiga to'xtalsak, o'zi bu qanday maktab, uning vazifasi, boshqa maktablardan farqli jihatlariga to'xtalsangiz. Bugungi kunda xalq ta'limi tizimida Barkamol avlod bolalar maktablari faoliyat yuritadi. Ushbu maktablar 2019-yilda shaxsan prezidentimizning o'zlarining tashabbuslari bilan Barkamolot markazlari negizida Barkamolot bolalar maktablari tashkil etildi. Ushbu maktablar bugungi kunda respublikamizda 215 tani tashkil qiladi. Bu barcha tuman shaharlarimizda bittadan tashkil etilgan faoliyat yuritadi. Maktablarimiz 7 ta yo'nalishda faoliyat yuritadi. Bunda 65 xil turdagi to'garaklar tashkil qilingan. Mana shu 7 ta yo'nalish sana bersangiz. Xo'p, yo'nalishlarimiz madaniyat va san'at yo'nalishida, robototexnika va konstruktorlik yo'nalishlarida, xalq amaliy bezak san'ati yo'nalishlarimiz bor, hunarmandchilik yo'nalishlari, jismoniy tarbiya va sport yo'nalishimiz bor. Undan tashqari xorijiy tillar yo'nalishi bor, bugungi kunda juda katta e'tibor va talab bo'layotgan. Oliy ta'lim muassasalariga tayyorlov yo'nalishimiz, maktabga tayyorlov yo'nalishlarimiz faoliyat yuritadi bu Barkamolot bolalar maktablarida. Barkamolot maktablari o'sha o'zingiz yuqorida ta'kidlab o'tganingizdek, shu bolalarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish asosiy vazifasi va ularga boshlanish shu kasb hunar sirlarini o'rgatib, ularga yo'nalish berish, o'zlari kelajakda o'z kasblarini tanlab olishlari uchun. Maktablarimiz 216 soatga mo'ljallangan o'quv dasturi asosida faoliyat yuritadi. Bu 15-sentabrda boshlanib, mana yaqinda 25-mayda yakunlandi. Bu maktablar, savol tug'ilishi mumkin, nima bilan faoliyat yuritadi? Bu maktablar to'xtamaydi. Yozgi mavsumda qaytanga yana ikki barobar katta kuch bilan ishlaydi. Sababi o'quv yili davomida bolalar maktablarda ham umumta'lim maktablarda ham shug'ullanish mumkin-da, umumta'lim maktablarda ta'til e'lon qilindi. Shuning evaziga endi bizani maktabga kelayotgan bolalar soni o'z-o'zidan o'sadi va ehtiyoj ham ko'payadi. Shuning evaziga maktablarimiz yozgi ta'til davrida 78 soatli o'quv dasturlari asosida o'zini rejalarini ishlab chiqqan
o'sha rejalar asosida faoliyatini yo'lga qo'yadi. Shu yuqorida ta'kidlangan 7 ta yo'nalishda o'z faoliyatini davom ettiradi. Ularda ham yosh chegaralanganmi borayotgan o'quvchilarda? Kimlarni qabul qilasizlar? Necha yoshdan necha yoshgacha bo'lishlari kerak? To'g'ri ta'kidlayapsiz, bizning maktablarimizda yosh chegarasi bor, albatta. Asosan umum ta'lim maktablari o'quvchilari, ya'ni 6 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalar ta'lim olishadi. 6 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalar maktablarda ta'lim olishadi. Qoyil qolyapman, qarang, qancha 7 ta yo'nalish va 65 dan ortiq kichkina haligi tarmoqlar, yo'nalishlar bor ekanda. Bizning davrimizda o'sha shunga o'xshash maktablarga borardik-da, u paytlarda faqat shu ashula raqs bo'lardi. Duradgorlik, duradgorlik, o'ymakorlik shularni o'rgatishardi. Hozir shuncha yo'nalish. Tarmoqlar keng. Ayniqsa mana bu xorijiy tillarni o'rganish borasida qaratilayotgan e'tibor juda kerakli-da. Akfa universiteti bilan birgalikda hamkorlikda onlayn platforma yaratildi. Ushbu platforma orqali o'quvchilar ingliz tilini onlayn tarzda bepul o'rganishlari mumkin. Quvonarli holat. Albatta, hozirgi kunda mana shu Respublika Barkamol avlod bolalar maktabida nechta o'quvchi ta'lim tarbiya olyapti? Bugungi kunda respublikamizda Barkamol avlod bolalar maktablarida 175 ming nafarga yaqin o'quvchilar maktabdan tashqari qo'shimcha ta'lim. Ular shu tushlikdan keyin kelishadi odatda? Odatda shunaqa, bu yozgi mavsumgacha odatda tushdan keyin, shu maktabdan keyin bo'sh vaqtlarda kelib shug'ullanishadi. Ay, yozgi mavsumda endi tushgacha ham, tushdan keyin ham bemalol turniklar tashkil qilamiz. Demak, yozda hamma ta'tilga chiqsa, sizlar ko'proq ishlar qilasiz. Xuddi shunday bolalarimizni. Ayting-chi, Barkamol avlod bolalar maktabi qoshida yana qanday loyihalar ustida ish olib borilmoqda? Yuqorida Akfa universitetini aytib o'tdim. Shu Akfa universiteti bilan yana bitta hamkorlik memorandumi ishlab chiqamiz. O'sha hamkorlik memorandumiga asosan xudo xolasi rejalashtiryapmiz. Sentyabr oyidan boshlab Akfa universitetiga tayyorlov kurslarini tashkil qilishni reja qilganmiz. Ushbu tayyorlov kurslarida o'qib, shu tayyorlov kurslarini yakunlagan o'quvchilar bu to'g'ridan to'g'ri Akfa universiteti talabasiga aylanadi. Qarang-a, qani endi biz ham yosh bo'lib qolsak-a. Mayli-da endi, orzuga ayb yo'q. Sharifga omad tilayman. Sharafli kasbingizda zafarlar hamisha yor bo'lsin. Rahmat sizlarga. Sog' bo'ling. Taklif uchun rahmat. Omon bo'ling. Rahmat. Rahmat. Azizlar, biz esa ko'rsatuvimizni foydali maslahat sahifasi bilan davom ettiramiz. Atrofingizdagi manzara qanchalik chiroyli bo'lsa, kayfiyatingiz shunchalik a'lo bo'ladi. Bugun ko'pchilik hovli va tomorqalariga maysa ekishni ma'qul ko'rmoqda. Bugun biz sizga chim o'tlarni ekish va parvarish qilish bilan bog'liq maslahatlarni bermoqchimiz. Chim urug'ini aprel oyining oxiri, may oyining boshlari yoki kuz oylarida qadash to'g'ri bo'ladi. Ishni chim uchun ajratilgan yerni qazib chiqishdan boshlaymiz. Qazilgan yerni belkurakda maydalab, xaskash yordamida tekislaymiz. So'ngra tuproqning ustki qismidan yaxshilab sichlab, zichlangan yerni yana bir bor xaskash yordamida tekislab chiqamiz. Tuproq o'ynab ketmasligi uchun ustidan suv sepamiz. Keyin esa nam tuproq ustidan chim urug'ini sochamiz. Ustidan ozroq tuproq va zich qilib o'g'it solamiz. O'g'it sepishning ham o'z qoidalari bor. 1 kvadrat metr maydonga 30 yoki 40 gram o'g'it sepiladi. Agar tavsiyalarimizga rioya qilsangiz, 3 haftadan so'ng bo'yi 10 santimetrlik chim o'ti hovlingizni maysazorga aylantiradi. Chimni to'g'ri kesish ham muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Bu bosqich alohida e'tibor talab qiladi. Birinchi navbatda chim o'radigan maxsus uskunaning tishlari o'tkir bo'lishi lozim. Shunda o'simlikka ortiqcha shikast yetmaydi. Chimni o'rganingizda o'tni 5 yoki 7 santimetr uzunlikda qoldirish kerak. Agar 3 santimetrdan kichik bo'lsa, issiq ob-havoda o'simlik kuyishi, aksincha 8 santimetrdan baland bo'lsa, maysazor orasida begona o'tlar ko'payib ketishi mumkin. Sug'orish ham ma'lum qoidalarni talab qiladi. Birinchi qoida: o'tni tuprog'i qurigandagina sug'oring. Ortiqcha suv chimni chiritib yuboradi. Ikkinchi qoida: chimni faqat erta tongda yoki kechki payt sug'oring. Agar quyosh nurida suv bersangiz, o'simlik kuyib qolishi mumkin. Sug'orish ishlarini har 3 yoki 5 kunda amalga oshiring. Bugungi maslahatlarimiz ana shulardan iborat. Omon bo'ling.
Bravo! Mana bunu ovqatingiz bo'ladi. Buni adashdingiz. Do'stim, hayajonlanib qoldi shekilli. Mana, voy, voy. Mana. Mana qand kurslar o'zingizga. Endi keldi, bo'lmay qoldi. O'zingizga. Hamma. Yashang, yashang Abdusobitjon. Mana bo'lar ekan-ku, ha? Ha. Ha. Mana shunday. O'tiring o'zingiz, Abdusobit. Do'stlarimiz ko'paysinglar. Charchab qolmadingizmi? Rahmat. Ha. Ne. Qalpog'ingiz o'zgacha ekan-ku, bu nima u? Tankchilar qapog'iga o'xshaydi. Qo'yib, qo'yib. Xo'sh. Charchab qolmadingizmi? Rahmat. Omon bo'ling. O'zingiz emasmi? Yo, men edim. Bular to'yib qoldilar, ha. Nomi nima edi buni? Yana bir bora bilib olaylik shuni. Qovurg'ali kotlet. Qovurg'ali kotlet. Aha. O, buni o'zimda oladi-da, do'stim. Qarang. Yashang. Borgan sari gentlemanlarimiz kamayib boryaptimi? Ko'payapti. Hamma o'zini o'zi o'ylayapti. Ammo ayol kishiga e'tiborli bo'lib, ha? To'rkun siz haligi shirinliklarni bemazza bulichkaga bir nima edi? Tartmartmi? Bemazza? Prakmi? Masalan, yedingiz-ku? Ha. Unaqa bemazatni Shahrinoxon tomosha qilib o'tiribdilar. Ha, qani? Bismillahirrohmanirrohim. O'zi bittasini bo'lishib yesak ham bo'lar ekan, juda katta ekan-ku. Qolganini yumib ketamanmi? Ha, qolgan yo'q. Ana pomidorni otilmaydi, chedan ketarmidi? Cherri ya. Qayerdan bu? O'zimizdan. O'zimizdan. Qol. Go'sh hil-hil bo'lib pishibdi, ya. Selli bo'lib pishibdi. Juda ham ajoyib bo'libdi, do'stlar. Hammasi tuzlari ham, hamma narsasi. Bir xil joylarda. Kotletni bunday bo'lsangiz, ichidan yog'i chiqib ketadi. Medaga tegib qoladi. Ya, medaga ham tegish bilan agar e'tibor bilan qilmasang, ustingga to'kilishi mumkin. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Mana qarang, bunday e'tibor, ha? E'tibor bergansiz. Ichidagi pishloqlarni aytmaysizmi, qarang. Hammasi me'yorda, gap bo'lishi mumkin emas. Mana qo'limiz kuymasligi uchun bunaqa zarqa qog'ozlarda ham qilib qo'yibsiz. O'zi mehmonga tortiq qilsak ham juda ham bir tansiq taomga o'xshaydi. Qo'lingiz dard ko'rmasin, juda ham mazali. Haqiqatan ham rostini aytyapmiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Rosa erkaklar yeydigan baquvvat ovqat. Qo'llarni olib qo'ying. Hammasi yaxshi. Kayfiyatingiz yaxshi, ko'z tegmasin, xayriyat va nihoyat Anvarning chehrasi ochildi. Bugun jumami? Bizning kunimizda bu. Bugun kalendarda belgilab qo'ying, go'shtli ovqat yedim. Juma juda muborak kun, qarang. Bugun shu kunga munosib bo'ldi. Tong shunday ajoyib unutilmas lahzalar bilan boshlandi. Bizga o'xshab oila davrasida nonushta qilayotganlarga bir barakayiga yoqimli ishtaha tilaymiz. Osh bo'lsin. Salomat bo'ling deymiz. Sizga ham katta rahmat do'stlar. Taklif qilganingiz uchun. Qalpoq original lekin. Chaqirmasak ham kelavering, eshigimiz hamisha ochiq. Mana shunda bir a'lo kayfiyatda biz dasturimizni Xashbash sahifasi bilan davom ettiramiz. Sizga osh bo'lsin, sovumasdan yeng. Rahmat.